qanaqa shu darajada vazn yig'ib olish mumkin? Menga turtki bo'lgan eng asosiy sabab men har doim ishdaman. Ishda bo'lganman. Men homiladormanmi? Demak, xayolimga xohlagan narsa keldimi, o'shani yeb olishim kerak. Nima mumkin, nima mumkin emas? Bunaqa bilimlar yo'q-da. Nu bizi endi o'zbekchilik shunaqa bu bo'lgandan keyin o'zi ado bo'lib analizlarida mana yaqindagini ham ko'rdim, insulin 70 chiqqan. Qanaqadir motivatsiya paydo bo'ladi. U qila oldimi, nimaga man qila olmayman? Qanchalar o'zimga yoqaman, ayol kishi birinchi o'rinda o'ziga yoqish kerak. Ortiqcha vazn munosabatlarga ham baribir ham ta'sir ko'rsatar ekan-da. Men aytolaymanki, buni 100% iloji bor. Undan oldingi narsa uni ota-ona rad etgan. Uni ona rad etgan. Assalomu alaykum. Bugungi mehmonimiz ko'p yillik tajribaga ega amaliy psixolog, psixoterapevt, hammalar deyarli taniydigan o'sha mashhur Nargiza Sattarova. Assalomu alaykum Nargiza opa, yaxshimisiz? Tuzomisiz? Sizni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Men ham xursandman. Taklif uchun rahmat. Sizga ham rahmat. Umidvorki, bugungi suhbatimiz qiziqarli, ko'pchilikka foydali bo'ladi. Xudo xolasa. Nargiza opa, bugungi mavzuyimiz ortiqcha vazn. Mana shu mavzuyimizdan oldin siz bilan yaqindan tanishmasak. Menimcha hamma taniydi, lekin oramizda tanigan va tanimaganlar uchun o'z istoringizda ozgina ma'lumot bersangiz. Rahmat. Nargiz Sattarovaman, psixologman, 12 yillik tajribaga egaman. O'zimni sohamda, shu faoliyatda 12 yildan beriman. 43 yoshdaman, 3 farzandning onasiman. Hozirgi paytda Giza psixologiya markazi rahbariman, asoschisiman. Individual konsultatsiyalar olib boraman, onlayn, offlayn kurslarim bor. Asosan ayollar bilan ishlayman. Nargiz opa, qarin, sizda ham o'zi ortiqcha vazn bo'lganmi? Yoki doim shunaqa qolibga solingandek ozg'in chiroyli bo'lib yurganmisiz? Bo'lgan albatta. Bo'lgan-a? Albatta, posterodovoy, tug'ruq jarayonlari, homiladorlik, o'shandan keyingi paytlarda albatta ortiqcha vazn bo'lgan. Hatto shunaqa bo'lganki, barno rasmlarimni ko'rsam, qarang. Qo'rqib ketib, ko'rmayman deb, qanaq qilib kokti magla deyman o'zimga. Lekin bo'lgan albatta bo'lgan. Nu, endi bu onamlardanmi bilmadim. Shu siz aytgandek qolibga solganlarda yoshligimizda. Qanaqa bo'lish kerak? O'zlari ham har doim o'zlariga qarab yuradilar. Shuning uchun bu, naverna, mendan onamlardan o'tgan, sразу qaytib olishga harakat qilaman. Har doim e'tiborliman. Ovqatimga, xatti-harakatimga, turmush tarzimga, привычкаларимга, odatlarimga har doim qarab yuraman. Shunaqa ayollar bo'ladi-ku, men ham hayron bo'laman-da, Nargiza opa, menda ham ortiqcha vazn bo'lgan va o'sha ortiqcha vazn bo'lgandan keyin tezgina orqaga qaytib, o'zimni chiroyli qomatimga erishib olish uchun harakat bo'lgan. Lekin bir xil ayollarni ko'raman-da, yaxshigina vazn yig'ishadi. Mana shu yaxshigina vazn yig'guncha ularda ham vaqt bo'ladi-ku, qanaqa shu darajada vazn yig'ib olish mumkin? Qanaqa tashab qo'yish mumkin? Ayollarning o'zi xunusi bo'lmaydi-da, xunugi bo'lmaydi. Menimcha endi har qaysi inson o'zidan kelib chiqib gapirsa kerak. Masalan, men faqat o'zimni gapira olaman. Menimcha o'sha boyagi yuqorida aytganimdek, bu tarbiya bolalikdan qiz bolaga singdirilgan qanaqadir qadriyatlar, ayol kishi o'ziga qarash kerakligi, o'ziga e'tibor berish kerakligi, bu bolalikdan menimcha-da, tam oddiy gigiyenadan boshlab ovqatlanishimiz, intizom, qanaqadir me'yor bilish, o'zini ifodalay olish, ko'rsata olish, bu menimcha bolalikdan birinchisi. Ikkinchisi, menga turtki bo'lgan eng asosiy sabab men har doim ishdaman. Ishda bo'lganman. Uyda o'tira olmayman. Mana hozir misol uchun bir kun uyda o'tirib qolsam, xolodilnikka boraverasiz-da, xuddi bir kunda necha marta ovqatlanaman. Qanaqadir tartib buziladimi? Lekin insonni aqli, ongi band bo'lsa, oldiga maqsadlar bo'lsa, qiladigan ishi bo'lsa, jamiyatga chiqish kerak bo'lsa, odamlar bilan muloqotga kirishish kerak bo'lsa, endi siz majbur bo'lasiz. Bu menimcha insonni diqqatiga bog'liq. Agar aql bekorchi bo'lsa, qiladigan ish bo'lmasa, tayinli bir arzigulik maqsadlar yoki hayotda yashashdan bir ma'no, yaxshi ko'radigan soha, ish bo'lmasa, menimcha keyin hammasi boshqa tarafga ketib qoladi. Yana ayollarda shunaqa narsa ham bo'ladi, to'g'ri aytdingiz, hamma o'zidan kelib chiqib aytadi. Menda ham shunaqa narsa bo'lgan va mendagi narsa ko'pchilik ayollarda bo'lar ekan. Men o'ylaganman, birinchi homiladorligimda homilador bo'lgan ayol xayoliga kelgan narsani xohlagan payti, xohlaganicha, xohlagan miqdorida iste'mol qilish kerak deb o'ylaganman. Mumkin.
mümkün yok qilish kerak mumkin emas yuvib olish kerak ichib olish kerak men uyalaman ham to'g'risini aytsam o'sha paytlarni eslasam qanaqa shunaqa turmush o'rtog'imga shunaqa degan ekanman yeyman yeyman debchi и yana aybni ham hozir aytaman o'sha payt semirishimga siz sababchi bo'lgansiz deyman a bu narsa ko'pchilik man homiladormanmi demak xayolimga xohlagan narsa keldimi o'shani yeb olishim kerak va menda shunaqa narsa bo'lgan qaynonamlar doim o'tiramiz-yu siz ikki kishiga ovqat yeyishingiz kerak deyishardi-da dabavkalari bilan berib urishardi mana men endi отказ qilmasdan yeb olganman natijada yaxshigina ortiqcha vaznga ega bo'lib olganman garchi bu siz ham bunday qilmasa ham homila sog'lom rivojlanishi hamma jarayonlar normal o'tishi mumkin ortiqcha yeb oshqozonga ham nagruzka pochkaga nagruzka bo'ladi o'shanda o'sha narsani tushunmaganman o'sha paytda umuman aytmoqchimanki bizada aynan o'sha bolaligimizdan ayollarga qiz bolaga o'ziga bo'lgan e'tibor qanaqadir bunaqa tushunchalar berilmagan o'ziga parvarish qilish kerakligi nima mumkin nima mumkin emas bunaqa bilimlar yo'qda umuman даже o'sha homiladorlik paytida ham nima foydali nima foydali emas qaysi hatto qaysidir moddalar og'irlik qilishi mumkin organizmga chunki u shundoq ham ikki barobar nagruzkada ishlaydi bunaqa o'quv yo'q o'zi yo'q o'zi umuman mana hozir o'zim ham tushunamanda shu narsani homiladorligi oldin birinchi bo'lib tayyorlanish kerak tayyorlanish kerak bu fiziologik emas ham ruhiy ham tayyor bo'lish kerak to'g'ri shu analizlarni chekaplarni qilish kerak agar defitsitli bo'lsa qanaqa defitsitli bor ayolda sog'lom homila patologiyasiz bo'lishi tug'ruv jarayonlari bo'lishini o'ylab turib chekaplar qilib defitsitli bo'lsa hammasini to'ldirib disbalanslar bo'lsa to'g'irlab bu ongli qilish kerak ongli mas'uliyatli yondashuv tartishmasdan o'sha farzandlarini ham orasini to'g'irlab yoki farzandlarini orasini yaqin bo'lsa ham shu narsaga har taraflama tayyor bo'lish kerak ruhan ham albatta deb hozir hisoblaymanda shunaqa shunaqa ну biza endi o'zbekchilik shunaqa bu bo'lgandan keyin уже ado bo'lib to'kilib tushib xiyonatni kechirib bir qancha kamsitilib keyin ayol kishi o'zini yig'ishtirib oladida hamda boshidan bu narsaga e'tiborli bo'lish bizada yo'q ну hozir xudoga shukur endi hamma narsa o'zgaryapti ko'proq ayollar o'sha ham sport bilan shug'ullanadi instagramda o'sha boshqa ayollarni ko'ramiz chet eldagi ayollarni ko'ramiz qanaqa shug'ullanadi o'ziga qaraydi yosh ko'rinadi man o'ylaymanki mana shu aynan internet to'g'ri zararli tomoni ko'pu lekin foydali tomoni kimdirni ko'rasiz 50 yoshda ham 60 yoshda ham o'zgarmagan и qanaqadir motivatsiya paydo bo'ladi u qilolmadimi nimaga man qilolmayman mana shunaqa chiroyli kiyimlar bor shunaqa chiroyli ko'rinishlar bor munosabatlarni ko'rsatishadi и sekin sekin insonni ongiga shunaqa narsa singiydiki muvaffaqiyatli bo'lmoqchi bo'lsang boy bo'lmoqchi bo'lsang munosabatlarda uspeshniy muvaffaqiyatli yaxshi insonni jalb qilib chiroyli hayotda yashamoqchi bo'lsang mana shu chiroyli hayotni bitta qismlaridan bittasi bu sani tashqi ko'rinishing то есть hammasi ming brendovый qanaqadir kiyim olganingiz bilan u yarashmasa uni foydasi yo'qda и mana shu narsa bizani ayollarga ham xudoga shukur hozir davay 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 qilib bir birini qo'llab quvvatlab mana shu narsaga undayotgani ham yaxshi to'g'ri lekin man o'zimni sohamdan kelib aytadigan bo'lsam buni me'yori chegarasi shunaqayam nozikki bu o'tib ketib уже maniyaga aylanib xushxayoli faqat shu narsada bo'lib qolib umuman boshqa narsalar qolib ketyapti bu degani faqatgina ozish uchun ko'p harakat bo'lyapti bir xil ayollarda deyapsizmi faqat ozish uchun emas mana kartinka нужна красивая картинка o'ylashadiki agar yonimdagi erkak mana shunaqa odam bo'lsa man mana shunaqa kiyingan bo'lsam mana shunaqa boy bo'lsam badavlat bo'lsam chotki bo'lsam chiroyli bo'lsam там hamma narsa joyida bo'lsa вот o'shanda baxtli bo'laman deb o'ylaydi o'ylashadi да lekin bu bor yo'g'i и man hozir shu fursatdan foydalanib ayollarga aytmoqchimanki hamma instagramda yoki youtubeda ko'rayotganlaringiz haqiqat emas hammasi ham 99% bu shunchaki piar uchun marketing uchun monetizatsiya uchun boshqa maqsadlarda qilinadi va mana shuni ortidan quvib asosiy narsani yo'qotib qo'ymasligingizni iltimos qilardim
qalb bor, sevgi bor, do'stlik bor, boshqa qadriyatlar bor. E ko'pincha bu shunchaki tashqi ko'rinish, ta prosta kartinka. Uni ortida qanaqa holatlar borligini hech kim bilmaydi. Hech kim bilmaydi. O'shancha odam taqlid qilish, birinchidan o'zini kim bilandir solishtirish, kimgadir taqlid qilish, kimgadir o'xshashga harakat qilish bu o'zligidan uzoqlashish hisoblanadi va siz kimgadir o'xshayman deb o'zingizni naqshingizni o'zingizni individualligingizni, noyobligingizni, ajoyibligingizni yo'qotib qo'yishingiz mumkin. Bundan juda ham uzoqlashib ketishingiz mumkin. O'zligingizdan uzoqlashdingizmi? Bo'ldi, bu sun'iy, bu falshivi bo'ladi. Bu xuddi parodiyaga o'xshab qoladi. E bu haqiqiy go'zallikni bermaydi. Chunki haqiqiy go'zallik baribir tashqarida emas, u ichkarida bo'ladi. Mani yonimga kelishadi qizlar. Turmushga chiqmagan qizlar ham yoki o'sha turmushga chiqqan, 3-4 ta farzandli bo'lgan ayollar kelishadi. Va yana ayollar kelishadi, yoshi 50, 60 dan oshgan. Birinchi keladigan, turmushga chiqadigan qizlarda ham men endi analizlarni ko'raman, klinikasini ko'rgandan keyin analiz topshiraman. Analizlarida mana yaqindagini ham ko'rdim, insulin 70 chiqqan. Insulin o'zi 5 bilan 7 ning orasida bo'lishi kerak. Glyukoza 6.5. Deyarli o'sha diabetga o'sha o'tish arafasida. Shunaqa qizlar bor. Turmushga chiqmagan, lekin o'sha vazni 100 kilogramga yetib qolgan. Turmushga chiqqan qizlarimiz bor, o'sha 3-4 ta farzandli bo'lishgan, lekin juda ham o'sha qorinligi chiqqan, tilulit bo'ladi. Va 3-chi aytayotgan ayollarim yoshi 50, 60 dan oshganlari, ularga shunchaki check-up qilishadi, lekin uji ozishdan umidligi ham yo'q. Lekin men aytaman de, nima sababdan ozmoqchisiz? Nimaga sizga kerak desam, birinchi o'sha turmushga chiqmagan qizlarimiz aytishadiki, yaxshi, o'zimga mos bo'lgan, o'zimni o'sha idealimdagi erga turmushga chiqish uchun deyishadi. Ikkinchi ayollarimiz, turmushga chiqqan 3-4 ta farzandli ayollarimiz ular aytishadi. Erim yurib ketdi yoki erim uylanyapti. Erim menga umuman bee'tibor, men bilan umuman qiziqmaydi. Hattoki farzandlarim bilan ham qiziqmaydi. Hech qachon oxirgi marta birga o'tbetga borganimizdan eslolmayman. Bir marta magazinga kirdim, yoningiz menga aytishdi, ukangizlarni e'tiboring, yonimda ukamdek bo'lib qolgan turmush o'rtog'im. Turmush o'rtog'im aytadi naro yur deb aytadi deb menga murojaat qilishadi. Va 3-chi ayollarimiz aytishadi. Bo'ldi, yoshligimda shu chiroyli bo'lganman, tuflilar kiyganman, ko'p ish qilganman. Endi shu qizim aytgani uchun, o'g'lim aytgani uchun yoningizga keldim deb murojaat qilishadi. Buni psixologik tarafdan qanaqa ko'rib chiqsak bo'ladi? Buni psixologik tarafi juda ham oddiy, hammasiniki bitta asosi. Sababi bitta, bu o'zini qabul qila olmaslik, o'zini hurmat qilmasligi, o'zini qabul qilmasligi, o'zini yaxshi ko'rmasligi. Ayol kishi tashqi ko'rinishdan tashqari o'sha uni qanaqadir bitta xarizma degan tushuncha bor. Jest, xarizma, go'zallik, latofat, mana shunaqa tushunchalar tashqi ko'rinishdan ham muhimroq. Va aytaylik, mana tashqi go'zallik bor, ichki go'zallik deylik. Tashqi go'zallik bu men tashqidan qanaqadir muolajalar qilaman, tanam bilan, yoki kosmetologik yoki kiyim. Ichki go'zallik bu o'zimni, o'zimga bo'lgan munosabatim. Bu samatsenka masalasi. Men qanchalar o'zimni bilaman, qanchalar o'zimga yoqaman. Ayol kishi birinchi o'rinda o'ziga yoqishi kerak. Qanchalar o'zimdan mazza qila olaman. Mana o'zimga o'zim yoqamanmi yoki yo'qmi? Mani o'zimga bo'lgan munosabatim. Mana shu ikkalasi uyg'unligida o'sha istara, faizli inson, istarali inson, chiroyli inson deyiladi. Bu mana shu ikkalasi birlashganida. Tashqidan qo'g'irchoq bo'lishi mumkin, lekin inson sovuq bo'lishi mumkin va o'zini itarishi mumkin. Yoki o'ziga yarasha punchik bo'lishi mumkin, nimadir bor deyiladi. Aslida erkaklarga ham unchalar tashqi ko'rinish emas, o'sha ayolni oldidagi holat muhim. Tushunchiram, ko'p ayollar misol uchun turmush o'rtog'i xiyonat qilganda yoki ikkinchi marta uylanganida qizuv bo'ladi. Kimni tanladi? Shuncha o'zimga qarasam, shuncha harakat qilsam, shuncha yugursam, hamma narsani qilsam, hatto o'zini tashlab qo'ymagan ayollarga ham mana shunaqa munosabat qilinadi. Nimaga?
hayron qolishadi. Shunga alishdingizmi meni? Shunga ravo ko'rdingizmi? Men eting aybimni, eting aybimni deydi ayollar. Chiroyli bo'lsam, amni qilsam, ro'zg'orni qilsam, o'zimga qarasam sabab nimada? Demak, sabab faqat tashqi ko'rinishda emas ekan-da. Demak, nimadir bor-da, nimadir bor. Mana shu narsa o'sha samatsenka o'ziga bo'lgan ishonch, birinchi o'rinda o'ziga bo'lgan ishonch hamma narsani hal qiladi. Chunki o'ziga bo'lgan ishonch bo'lsa ichida tana o'shanga moslashadi. Shuning uchun ham ko'p dietalar qilinadi, sport bilan shug'ullanadi. Shu birinchidan qilish через напряжение bo'ladi uni. Majburlab to'xtatish bilan oldingidan ko'ra 2 barobar yana vazn yig'iladi. Nimaga? Tashqi bilan ishlandi tana bilan, ichkari bilan ishlanmadi. Lekin o'ziga ishonch bo'lsa ayolga har bitta u o'zi bilan qilayotgan muolaja o'ziga mazza bo'lsa, o'ziga mazza. Erim uchun ozaman, kundoshim uchun ozaman, Instagram uchun ko'rsatib qo'yaman. Isbotlab qo'yaman, ko'rsatib qo'ymas. O'zim o'zimdan mazza qilaman bo'lsa, ya'ni men o'zimni shunaqa yaxshi ko'raman, men o'zimni shunaqa hurmat qilaman, men o'zimni shunaqa qadrimni bilamanki, men o'zimga mana bunaqa holatni ravo ko'rmayman. Men o'zimga mana bu bunday munosabatni ravo ko'rmayman. Men o'zimga bu ovqatni, kovani ravo ko'rmayman. Men o'zimga ichkilikni ravo ko'rmayman. Men o'zimni shunaqa yaxshi ko'ramanki, men o'zimga xafa bo'lishni ravo ko'rmayman. O'zimni kim bilandir solishtirishni ravo ko'rmayman. Kamsitilishni ravo ko'rmayman. Bu umuman boshqa narsa. Agar odam ichida, ayol kishining ichida mana shunaqa o'ziga bo'lgan ishonch bo'lsa, tana moslashadi. Потому что birinchi o'rinda axborot, keyin materiya. Сначала информация, потом материя. Ya'ni birinchi fikr o'zgaradi, keyin tana moslashadi o'shanga. To'ppa-to'g'ri, Nargiza opa 100% qo'shilaman. Fikr o'zgarsa, o'ziga bo'lgan munosabat o'zgarsa, qanaq qilib modda almashuv o'zgarganini, gormonal fon o'zgarganini bilmay qoladi ayol kishi. I mana meni kurslarimda ham o'z ustida ishlagan ayollar, men aytaman, prosta radi eksperimenti. Shunchaki kerak mana o'qishni boshlab olasiz. Misolchi aytaylik 2 oylik kurslar bor deylik. Vazningizni o'lchang. O'lchang abyomlarni. Prosta o'qing, dieta qilmang, misolchi sport bilan shug'ullanmang. Shunchaki sinab ko'ring, qanchalar fikr kuchi, qanchalar e'tiqod kuchi, gumonlardan xalos bo'lish, qanchalar inson o'zini yaxshi ko'rishi vot tak ishlaydi. Tanada qanaqa o'zgarishlar bo'ladi. I mana shu ayol o'zgargandan keyin, azgincha o'ziga bo'lgan munosabat o'zgargandan keyin, sizniki mutaxassislar shunaqa kerak bo'ladi. Endi menga to'g'rilab bering, endi menga hisoblab bering, endi menga nima mumkin, nima mumkin emasligini ayting. Mani tanam qanday moddalarni qabul qila oladi, qanday moddalar u uchun zarar ajratib bering. O'shanda 2 barobar ish ketadi-da. I bu effekt, bundan natija u davomiy bo'ladi, stabilniy bo'ladi. I misol uchun o'zini nimadandir mahrum qilib, yema, yo'q, yeding, vso, bo'ldi, tamomsan. Foydasi yo'q buni. Ko'p yog'ding, kam yo'q. Bu napряжение, tana napряжениеni yomon ko'radi. Tana uchun bu stress. Men расслабленный bo'lishim kerak. Men mazza qilishim kerak. Yeng yozguncha pirojnoy, nu mazza qiling. Ayb-shoni foydalisini yeng. Albatta, ili foydalisi bor-da. Ili mal yedingizmi tam hech narsa qilmaydi endi, prям fojia emas-ku. Mana shunaqa agar ichki motivatsiya bo'lsa, tashqi motivatsiya emas, mana kimgadir nimadir ko'rsatib qo'yish, isbotlab qo'yish, erimni qaytarib olish emas, ichki motivatsiya bo'lsa, bu natijalar ham tez bo'ladi, ham davomli bo'ladi. To'ppa-to'g'ri, menda ham shunaqa narsa bo'lgan. Menda ham ortiqcha vazn bo'lganda, turmush o'rtog'im ham gapirganlar, "Ozarmikinsan?" derdilar, onamlar ham gapirardilar de, men hech narsa bo'lmas edi ularning gapligi. Lekin ko'chada bitta tanishimni ko'rib qolganman, u erkak kishi bo'lgan. Va men tanimagan, semirib ketganimda tanimaganda, lekin voy, men tanimadingiz-a, men barnoman desamki, semirib ketganingiz-a deganda, o'sha o'tag'inchi ayol kishi bo'lsa-chi, u ko'ra olmaydi-da, shuncha shunaqa deb bordi deb o'zim o'tardim, endi erkak kishi aldamaydi-yu. Lekin semirib ketibsiz deb qo'llari bilan ko'rsatib bordi-da, keyin men o'sha hayvonman-da. Voy, men hali deganman. Lekin menda shunaqa narsa bo'lgan, ani ko'rsatib qo'yaman degan narsa ham bo'lgan-da. Bu boshida zo'r ishlaydi bu. Men o'zimgacha bilasizmi? O'shanda 3 oyda men 20 kg tashiyman deganman-da.
6 oyda bo'lsa qizli paytimdagi qomatga erishaman deganman de. O'sha bitta odamni gapi tashqi o'sha tag'an o'sha paytda esimda bor, qishiydi, o'zimni kiyimlarim sig'magandek, qaynonam dublyonkalarni kiyib, endi yosh kattalar dublyonkasi qanaqa bo'ladi? Xullas shunaqa bo'lgan. Keyin shu gapdan keyin shunday qayilganman deb ko'rsatib qo'yaman. Ungacha bir nimalar qilardim, hech effekt bo'lmas edi. Lekin bosib ana orzu, xayollar bo'lmagandi, sanasi bilan, kislov bilan maqsad bo'lgan, bo'ldi ozib. Keyin shu bo'lgandi, lekin bitta ayollar bo'ladi-da. Ularni fantaziyasi ham kuchli bo'ladimi? Xudo xolasa men o'sha paytda katta bo'lganim, men hech ham qarimayman, 50-60-70 yoshda ham ozg'on bo'lib yuraman, lekin tashqi ko'rinish unaqa emas. Ну, xom xayol, o'y xayolli mas deyman-da. Aniq maqsad qo'yish kerak. I o'zingizdan kelib chiqib, qanchalik irodalisiz, o'shandan kelib chiqib siz oldingizga maqsad qo'ying. Agar irodangiz bas bo'lsa, siz katta maqsad qo'yishingiz hojati yo'q. Keyin o'sha maqsadga erisha olmasangiz, keyin naborot o'zingizga bo'lgan ishonchingiz tushib ketadi degan fikr bo'ladi. Ну, lekin men endi shifokor bo'lganim uchun ular kelishadi, klinikani ko'raman, yozaman. Agar yaqinroq bo'lsam, o'zimni fikrlarimni aytishim mumkin. Asosan shunaqa-da. Ну, men 100% ayta olaman hozir. Men endi siz asosan muxlislaringiz aynan shu mavzuda, shu masala bilan qiynalayotgan bo'lsa va hal qilishni istarsa, men ayta olamanki, buni 100% iloji bor. Har qanday holatdan o'zgarsa bo'ladi, juda chiroyli o'zgarsa bo'ladi. Lekin aytmoqchimanki, albatta ham psixologik tomonlama yondashuv kerak. Albatta. Nimaga? Chunki o'sha tanadagi modda o'zgarish almashuvda, bu tizimlar izdan chiqib ketishi tanani normal o'sha o'z jarayonlari o'tishiga xalaqit beradigan narsa, bu o'sha bolalikda olgan jarohatlarimiz hisoblanadi. O'sha aynan irodasini ham mustahkam qilolmasligini yoki ichki motivatsiya paydo bo'lmasligini yoki hamma narsaga qo'l siltaganini bo'pti, mayli, kerak emas, mayli, men bo'pti, shunaqa o'tib ketaman, mana shunaqa hamma gapga sabab bo'ladigan dasturlar bor. Bizning shu miyamizda как virus sifatida aylanadigan shu bolalikdan singib qolgan dasturlar bor, ustanovkalar bor. Da. Va bu isbotlangan o'sha yog' nima kletka hujayralarini ko'payishi, o'sha kamsitilish jarohatlari bor, rad etilish jarohati, kamsitilish jarohati qiz bolani tanasiga til tekkizishgan, shaniga, nafsoniyatiga, o'sha bolalikda ota-onaga arzimas, oddiy tuyuladigan so'zlar, moldek o'tiribsan, cho'chqadek ovqat yeysan, yurishingni qara, semirib ketgansan. Mana mana shunaqa bu juda ham yomon narsa. Qiz bola ota-onasidan mehr olmagani, ayniqsa otadan mehr olmagani, faqat ish qildingmi, dars qildingmi, yig'ishtir, tozala. Qo'pol munosabat mana shu qiz bolada juda ham katta problemalarga olib keladi. Juda ham seksualniy travmalar, jarohatlar, o'sha qiz bolaligida nimalardir noxush vaziyatlar, endi men yomonman, endi meni tanam iflosman, men xunuman, endi men yaxshi emasman degan tushunchalar, to'g'ris umumiy qilib aytganda aybdorlik hissi, o'zini kamsitishi tanada shunaqa jarayonlarga olib keladi. Misol uchun aytaylik, oddiy misol. Aytaylik, qiz bolani kichkinaligida tegajonlik bo'lgan 99% insonlarda, bolalarda shunaqa seksualni qanaqadir har xil darajadagi nimalar bo'ladi, noxush vaziyatlar bo'ladi. I qiz bola qo'rqishi boshlaydi, shu endi men yomonman, bir narsa. I miyada shunaqa dastur ishlaydiki, shunaqa xulosa qiladi. A, demak, chiroyli bo'lsang, qad-qomating chiroyli bo'lsa, san diqqat tortar ekansan. I onalar ham o'zing mamnaqasan, o'zing likkillagansan, o'zing xirillagansan. Mana shunaqa yomon takoy xunuq gaplar bor. Ona bolani, qiz bolani himoya qilish o'rniga, unga ishonch bildirish o'rniga, uni ko'yiniga qo'l solish o'rniga, misol qiz bola birdan o'zgarib qoladi, nima kayfiyating yo'q, nima bunaqasan, nima tortinadi, qizni tortinchoq bo'lib qoladi o'zini. Seziladi bu narsa, ayollar onalar o'zi bilan o'zi, o'zini mingta problemasi bilan. Qiz bola onadan qo'llab-quvvatlash, himoya his qilmagandan keyin, tim bo'lib o'zing aybdorsan, o'zing boshlagansan degan bo'lsa, shuni miyada programma ishlaydiki, demak, men
chiroyli bo'lsam, men erkak kishini diqqatini tortarkanman. Diqqatini tortsam, men bunaqa narsa bo'lishi mumkin. Shuning uchun men shunaqa qilamanki, shu erkaklar menga qaramaydi. Ko'p holatlarda ortiqcha vaznni sababi menga chiroyli bo'lish mumkin emas. Chiroyli bo'lish xavfli, chiroyli bo'lish muammo, chiroyli bo'lish qanaqadir oqibatlarga olib kelishi mumkin. I o'sha og'riq, o'sha noxush vaziyatlar yana takrorlanishi mumkin. O'shaning uchun men shunday qilamanki, menga hech kim yaqinlashmaydi. Bu tanada husnbuzarlar, to есть koja atalkivits qiladi. Men shunaqa problema yaratishim kerak yuzimda. Чтоб menga yaqinlashmaydi, menga tegmaydi. Birinchidan, bu ham himoya. Ikkinchidan, ortiqcha vazn. Если я некрасива, men xunumanmi, menga hech kim qaramaydi. И o'sha orqali men o'zimni himoya qilaman. Hozir yana ko'pchilik podrostkoviy yoshdagi qizlarda, bolalarda aksincha ortiqcha vazn ko'pdi. Da. Va ular men bittasini bilaman, juda ham yaxshi bilaman. Umuman maktabga bormagan. Bittasi o'g'il bola, bittasi qiz bola. Umuman maktabga bormagan. U maktabni bitirdi ham, umuman maktabga bormasdan maktabni ham bitirdi. Keyinchalik psixolog bilan gaplashilganda, o'sha paytda uni o'sha qiz bolani ustidan kulishgan ekan. O'g'il bola sinfdoshlari, o'sha qiz bola sinfdoshlari uni ustidan kulishgan ekan. Shuning uchun u har kuni bahonalar topgan va maktabga bormagan. O'g'il bolada ham xuddi shunaqa. Lekin qarangda mana qiz bolani maktabda ustidan kulishini sababi undan oldingi narsa uni ota-ona rad etgan. Uni ona rad etgan, qabul qilmagan. Nu misol uchun aytaylik biz o'g'il bola kutgandik, sen qiz bola bo'lding. Ilmasan tug'moqchimas edim. Men o'zi abort qilmoqchi edim o'zi seni. Mana mana shunaqa narsalar. U vobshe dahshatli travmalar. Aytmoqchimanki, undan oldin travma bor, bo'ldi, ketdi bolada o'zini qabul qilmaslik bor, uni ota-ona qabul qilmadi, borchi. U o'zini qabul qilmaydi, demak men shunchalar yomon ekanman. Demak men yomon ekanmanki, mana mana shunaqa qilishdi. Bo'ldi, keyin bu maktab, keyin mana shunaqa bo'lib ketaveradi. Aytmoqchimanki, maktabdan oldin bo'ladigani bu bo'lgan. Bo'lgan. Da, albatta. Hozirda shu ortiqcha vazndagi bola ham, rosa ham ko'pdi. Balki rostdan ham ota-onalar o'zi bilan o'zi ovora bo'lib qolganmi, ayollarda ham ortiqcha vazn munosabatlarga ham baribir ham ta'sir ko'rsatar ekan-da. 100% ta'sir ko'rsatadi. Albatta. Baribir ham erlar aytadi, "Yo, sen menga shundoq ham yoqasan" deyilgani bilan bir xil ayollar aytishadi. Men ko'rinib turibdi, ortiqcha vazni bor, men o'zimga yoqaman, turmush o'rtog'imga ham yoqaman. Menga o'zi ortiqcha ozish shart emas deyishadi. Bir xil harakat qiladi, o'ziga kerak emasdek, yaqin etgani uchun ozishim kerak. Shunaqa narsalar bo'ladi. Ну, boshida любой har qanday motivatsiya zo'r, mayli. Mayli Instagram sababchi bo'lsin. Mayli yurib ketgani sabab bo'lsin. Mayli kimdir sizga o'xshab, kimdir yomon og'riqli gapi. Mayli. Men seni ko'rsatib qo'yaman, men seni isbotlayman. Boshida bu zo'r motivatsiya. Bitta razgon olishga yordam beradi. Ну, nimadandir boshlash kerak-ku. Bu yaxshi turtki. Lekin bu shundoqligicha qolmasligi kerak. Buni keyin o'zini ichki motivatsiyasiga aylantirish kerak. Nimaga? Erishishi bilan, chunki maqsadga erishdi-da, mana isbotlab qo'ydi. Bo'ldi, hammasi orqaga ketadi. Tugadi. Keyin nima motivatsiya qiladi? Keyin nima beradi? Chunki plastik operatsiya qilsam, baxtli bo'laman deb o'ylovdim. Ossam, baxtli bo'laman deb o'ylovdim. Mamnaqa bo'lsam, baxtli bo'laman deb o'ylovdim. Lekin erishgandan keyin baxtli bo'lmadim deydi. Baribir baxtli bo'lmadim deydi. O'sha boshida qanaqa o'zimdan nafratlangan bo'lsam, baribir o'sha tashqi ko'rinish bilan ham o'zim bilan nafratlanaman. Men yaqinda Rossiyada bo'lib o'tgan uzoq yil ko'rish, uzoq umr ko'rish degan konferensiyada qatnashdim. O'sha dalgaletiyada bo'ldi. Dalgaletiya degan temada bo'ldi. И o'shanda o'rtacha 120 yoshgacha bemalol sog'lom yugurib yurib yashash mumkin ekan. Bu o'rtachasi. Bizda 67 mi belgilangan bo'lsa, 120 belgilangan ekan. Uning uchun isbotlab berishdi va men o'sha aytgan narsani quloqimga zirik qilib taqib oldim. 18 yoshli insonni ham tanasi 70 yoshli bo'lishi mumkin ekan yoki o'sha 80 yoshda ham 18 yoshli biologik yoshda bo'lishi mumkin. Biologik yoshda bo'lishi mumkin ekan. Demak, agar siz doimiy sport bilan shug'ullansangiz, ya'ni sizda beimpedans degan analiz bor, shu analizda ham aniq bilib olsa bo'ladi. O'sha qancha mushigingiz bor, yog'ingiz bor, qancha suvingiz bor,
agar sizda mushuk to'qimalaringiz sifati yuqori bo'lsa, mushugingiz ko'p bo'lsa, suyagingiz sifati yaxshi bo'lsa, yog'laringiz normada bo'lib, suvlar ham, shishlar ham bo'lmasa, doimiy sport bilan shug'ullanib, foydali bo'lgan, faqatgina tabiiy bo'lgan mahsulotlarni, oldin 200 yil oldin hech qanaqa upakovkali mahsulotlar, kimyoviy qo'shimchalar bo'lmagan. Faqatgina tabiiy xolodilnik bo'lmagan, barra, svejiy mahsulotlar yeyilgan. Hech qanaqa gormonal o'zgarishlar ham o'sha paytda bo'lmagan. Ular harakatda bo'lishgan, mashinalar bo'lmagan. Ular ham o'sha paytda eng kam o'rtacha 120 yil yashashgan-da. Men endi shu narsani aytdim, hamma bemorlarimga aytibman. Siz bemalol 80 yoshingizda ham 18 yoshdagi yugurib yurish mumkin, yoki 18 yoshda ham 70 yoshli yoshda bo'lishingiz mumkin deb aytaman. Bu narsa o'sha anu kerak. Ashushenie zhizni kerak-da. Tushunasizmi? Masalan, uchun nimaga menga kerak 120 yil? Вот nimaga? Menga kerak. Вот jazda bo'lish kerak-da, yashash qiziq bo'lish kerak. Menda ortiqcha vazn bo'lgan, misol uchun menda ham. Men kimdir uchun emas, hozir o'zimni qomatimni ushab yurishim. Menda otam tarafdan ham, onam tarafdan ham ozg'in insonlarning o'zi yo'q. Hamma ammalarim, xolalarim, hammaligi o'sha amakilarim vazni qotdi, baqvat. Bularim juda ham yaxshigina bo'lishgan. Men etishim mumkin. Hamma men aytaman bahona deb o'ylayman. Voy men gormon olganman. Bizda o'zi shuni hamma semizlar deb. Men ham aytaman. Bizda ham COVID bo'lganman. Men ham o'sha COVID virusi aniqlangandan keyin menimcha eng kamida 50% ikkita odamdan bittasi albatta COVID bo'ldi. İkitasidan bittasida og'ir o'tdi va deyarli hamma gormon oldi. Lekin hamma ham semirib ketgani yo'q-da. Men ham aytaman, men endi shu gormonni, shu genni deyman. Aktiv genimmi, shu semiradigan genimmi, men passiv qilaman. Xudo xolasa kelajak avlodga men yaxshi genni beraman degan ustanovkam bor. Nu qiladigan ishingiz ham bor ko'p-da. Maqsadlaringiz ham bor-da. Menga 120 yil yashashim kerak deyman. Buni qilishim kerak, buni qilishim kerak. Mana shu narsa odamni, mana men yashashim kerak desam, tana bo'pti deydi. Tana mani fikrimga xop deydi. Tana mani aqlimni, ongimni quli hisoblanadi. Men bundan ko'ra o'lganim yaxshi desam, bo'ldi. Bunaqa programma ishlaydi. Например, onkologiyani programmasi shu bo'lishi mumkin. Kechirganimdan ko'ra o'lganim yaxshi. Dedimi bo'ldi, eti sekin o'lim programmasi ishlab ketdi, onkologiya ishlaydi. Tana xop deydi. Har bitta gapingizga tana xop deydi. Men 100 masalan bilmadim, men 120 yashayman desiz, tana xop deydi. Bizdan qiladigan ishimiz bor ekan. Bo'ldi, hammasi shu bilan ishlaydi. Ong tafakkur buyruq beradi. Tana moslashadi, materiya moslashadi. Hali-haligacha inson tanasi oxirgacha o'rganilmagan ilohiy mo'jiza hisoblanadi. Unda yashirin shunaqa qobiliyatlar borki, stvolovoy kletki, bir narsalar, qanaqa hozir borgan sari gen injeneriya olimlar yangi narsalarni tanani o'rganishadi. No, nimaga kerak menga bu tana? Mana 120 yil nimaga kerak menga? Mana qiladigan ishim bormi? Shunaqa bo'lish kerakki, shu bilan o'layotganingizda ham shu ishingiz bo'lish kerak-da. Men shunaqa niyat qilaman. Men shunaqa men niyat qilaman. Bir kun ham uyda o'tirmay, mana bir kunim, bir soatim bekorchi umuman vaqtim bo'lmasin deyman. Menda shunaqa narsa. Odam qiladigan ish bo'lsa, o'shanga yarasha quvvat beriladi. O'shanga yarasha imkoniyat beriladi, o'shanga yarasha tana beriladi. Потому что mana hozir mana ortiqcha vazndan qiynalayotgan mijozlaringizdan so'rasangiz, ko'pchiligida men 100% ayta olaman, quvvatsizlik bor. Quvvatsizlik, uyquchanlik, holsizlik, soch to'kilishi, asabiylik, teridagi o'zgarishlar, dog'lar tushishi, surunkali charchoq, mana hozir depressiv holat. Hammasida o'shalarda даже yengil formadagi depressiv holat bor. Потому что mana shunaqa depressiya, tushkun holat, quvvatsizlik ana shu narsa olib keladi keyin. Ha, to'pa to'g'ri. Og'ir bo'ladi odam. Men og'irman deydi. Eshitdim. Yaqinda ham men prosta takbollarimni uraman. Urvoraman, xolamayman, lekin urvoraman. Men xolamayman, lekin bolalarim o'ynab o'tirgan bo'lsa ham yoki o'tir dars qilmasdan shunchaki televizor ko'rib o'tirgan bo'lsa ham menga bitta men o'zim aytaman-da, bahona urvoraman. Deyishadi, shunchalik ortiqcha vazn bu sog'lig'iga ham, qomatiga ham, tashqi ko'rinishga ham, asabga ham, oilaga ham, ruhga ham juda ham oilaga, muhitga, albatta ertalabdan kechgacha bunaqa asabda o'tirgan ayol turmush o'rtog'ini asabda kutib olgandan keyin
Nega? Ozishni boshlagan paytda boshida yaxshi natija bo'ladi. Lekin qaysidir moment bo'ladi, bo'ldi. Ну, bu o'sha motivatsiyaga bog'liq. Boshida shijoat, ishtiyoq, o'sha qilaman degan narsa kuchli bo'ladi. Ну, bu mana xuddi gugurt yoqqaningizda bitta yonib, bitta lov etib, yonib, lov etib uchaman deydi-ku. İki yana boshqatdan chiqib olish qiyin. Mana mana shu etapda bitta xatti-harakat odatga aylangunicha turib berishimiz kerak. Necha kun ketadi unga? Bitta harakat odatga aylanish uchun kamida 40 kun kerak. 40 kun. Mana agar 40 kun bitta narsada turib bersangiz, uje sekin neyron yangi to'qimalar paydo bo'ladi-da. To'g'ris, endi men mana shunday qilaman. Bekorga qadimdan chilla saqlash mana 40 kun berilmagan. 40 kunda odam o'rganadi, miya o'rganadi. Endi mana shunday bo'ladi. Kimdir vafot etdimi? 40 kun chilla. Nimaga? 40 kun nima misol uchun? Aza. Endi mana miya 40 kunda moslashadi, shu endi bu odam yo'q. Yoki kelin bo'lib tushdimi yangi joyga? 40 kun chilla. Nimaga? 40 kunda qiz bolaning miyasi o'rganadi. Endi turmush mana bunaqa. Privichka. Agar 40 kun turib bersangiz, bo'ldi, u uje odatga aylanadi. No ko'nikmaga aylanishi uchun 90 kun kerak bo'ladi. Va 90 kundan keyin xolasangiz ham o'sha ishni qilmasangiz tura olmaysiz. Mana bolalarni tish yuvishga yoki tahorat qilishga o'rgatish kerak yoki namozga kimdir o'rganguncha boshida qiyin. Har qanday yangi narsani miyaga odatga aylantirish boshida quvvat talab qiladi. Shuning uchun motivatsiya kuchli bo'lish kerak. Motivatsiya ichki motivatsiya bo'lish kerak, внутренняя. Sanga nima kerak? Mayli, xo'p, isbotlab ham qo'yding. Mayli, xo'p, sanga nima beradi bu? Nimalar bo'ladi? To'g'ris, agar inson tasavvur qilsa, mana olsam, mana qanaqa bo'ladi, mana qanaqa, buni vizualizatsiya bilan, tasavvur bilan mustahkamlasangiz, da, tam kollajlar qilish mumkin. O'sha Photoshopda o'zini rasmini har kun ko'rish mumkin. Qisa bo'ladi-ku, ozg'in qilib Photoshopda. Yopishtirib qo'yish mumkin. Telefon mana eng ko'p diqqatimiz, ko'zimiz tushadi. Telefonga qo'yib qo'yish mumkin. Как бы я выглядела? Qanaq ko'rinishga bo'lardim? Qanaq kiyinardim? Qanaq ko'ringan bo'lardim? Agar ayol ozganidan keyin mana bunaqa bo'ladi, mana bu bo'ladi, mana bo'ladi, mana bo'ladi, mana bo'ladi. Qancha ko'p menga motivatsiya mushidigan narsalar bo'lsa, miya arziydi deydi. Siz ayta olasizmi? Mana 90 kilolik ayol, 3 ta XL razmerda yuradigan ayolga to'p bo'lgan motivatsiyani ayta olasizmi? Agar u 12da XS razmerga tushganda 12da motivatsiya. Meniki boshqa. Lekin ayollar sizdan kutadi-da. Sizdan kutadi. O'zidan topish qiyinroq bu narsa. O'zidan topish uchun ayollar atrofdan o'zi kutadi. Nima? Atrofdan kutadi. Atrofda o'zini kimligini bilmaydi. Va yana oson yo'lini qidirishadi. Bilasizmi? Undan ko'rasi qiynalib, ozganimdan ko'rasi bariatriya qilaman, oshqozonimni nechidir foizim. Bu mana shu narsaga bo'ldi. Yo, to'g'risi-da, Nargiza opa, shu narsani ko'rganman, men ham guvohi bo'lganman. Yo, undan ko'rasi mana reabilitatsiyasi shu sal qiyinroq bo'ladi. Yo, men bariatriyani umuman yomonlash niyatim yo'q. Men juda ham ijobiy qarayman. Kimgadir kerak bo'lsa Operativ tiydirish to'g'ri. Eng oxirgi nuqta bo'lsa shu. Oxirgi. Da, buni qilib ko'rdim, buni qilib ko'rdim, buni qilib ko'rdim. No, unaqa insonlarga o'zi mana o'z endi o'zini kuchi yetmaydi-ku, da? O'zi ancha motivatsiya ham boshqa ham ishlasa, men obязательно tavsiya qilgan bo'lardim, psixolog bilan ishlash. 100% chunki u yoqda demak shunaqa jarohati bor, shunaqa travmasi bor, shunaqa kechira olmaydi o'zini nima uchundir, kimmidir nima uchundir kechira olmaydi. Ota-onani qabul qilish kerak. Ayollarning go'zalligi, immunitet, tashqi ko'rinish, o'ziga bo'lgan munosabat onaga bog'liq. Toki siz onangiz bilan munosabatni yaxshilamas ekansiz, sog'liq bu mendi. Buni iloji yo'q. Lekin doim hamma oson yo'lini qidiradi-da. Mashi mayli oson bo'lsa, mayli oson bo'lsa, dorilarni ichishligiga siz qaraysiz. Yo'q, dori emas. Mana psixolog bilan borib gaplashish oson-ku. Yo'q, u oson, lekin bir 100 ta ayoldan 2 tasi, 5 tasi boradi Nargiza opa. No, endi hamma tanlov o'ziga. Mana siz bilishingiz kerak. Mana oldimda mana yo'l bor, mana yosh bola emasmiz-ku. Bu mani tanam, bu mani kelajagim, bu mani hayotim. Da? Bu mani munosabatim, bu mani sog'lig'im. Ertasi kun dumalab yotsa o'zi qiynaladi. Tak, oldimda nima bor? Oldimda dori bor, oldimda man bor, man bor. Qaysi birini qilasan? Buni oqibati mana bunaqa, buni oqibati mana bunaqa, buni oqibati mana bunaqa. Bu beray.
Ya'ni bizani qop-qotta odamlarni yosh boladan farqimiz, men oqibatlarga javob beraman. Men tanlayman, men tanlayman va oqibatiga o'zim javob beraman. Agar oqibatiga javob bermasangiz, siz yosh bolasiz. Detskiy sad. Da, mashaqa yig'lab, nolib, ayblab, ayblab yuraveramiz. Mashaqa noliydigan, ayblaydigan, o'zini jabrdiyda qilib olib, rahmi kesim, rahmini keltirish uchun el isbotlab qo'yaman. Bu hammasi bu yosh bola. Biz yosh bolalikda qolib ketganmiz, kallamiz bilan. 6-7 yoshda qolib ketgan ko'pchilik. İçi shaxs sifatida rivojlanmaydi. Lekin o'z ustida ishlab, o'qib, ichi rivojlansa, tana o'shanga moslashib ketaveradi. Biologikki yosharaveradi. Da, biologikki. Menda ko'p ko'rganman, Nargiz opa, vazni 130 kilo bo'lgan ayollar 65 kilogramga ozganini tabiiy yo'l bilan, hech qanaqa bariatriyasiz, hech qanaqa dorilarsiz bo'lishi mumkin. Ushnaqalar siz ham ko'rganmisiz? Yaxshigina tashlab olgan, ko'zingiz oldida. Albatta, menda o'qishimda ham tashlaydi. Siz nima deya olasiz shu ortiqcha vazni bor ayollar? Agar harakat qilishdi, mana mana shu intervyudan keyin o'zi analiz qilishgandir. Demak, menda shu holatlar bo'lgan, yoshligimda travmalar olganman. Demak, men psixologga borishim kerak. Bitta tanam bilan ishlashdan oldin ruh bilan yaxshilab ishlashim kerak ekan deb hozir analiz qilishadi, borishadi. Undan keyin albatta o'sha 100 kilolik ayollar ham xolaganchalik o'sha o'zi xolagan qomatga bemalol erishib olishligi 100%, to'g'rimi? Nafaqat erishishi, bu saqlanadi. Eng qizig'i tana bilan ishlashni boshlagandan keyin mana ong bilan ishlanadi, tanada rezultatlar berishni boshlaydi. Tana bilan ishlagandan keyin avtomatik ravishda munosabatlar yaxshilanadi. Ishxonasida o'zgarish bo'ladi, daromadida o'zgarish bo'ladi, farzandlari bilan o'zgarish bo'ladi, ota-onasi bilan o'zgaradi munosabat. Bu hammasi bir-biriga bog'liq. İnsan o'ziga bo'lgan munosabat o'zgartirsa, hamma narsa o'zgaradi. Ya'ni bitta o'q bilan 5 ta quyonni o'ldirsa bo'ladi. Men hammaga buni tavsiya qilaman. Bu siz baribir iloji yo'q. Ya'ni ikki taraflama bo'lish kerak. Ham tana bilan ishlash kerak, ham ruhiyat bilan ishlash kerak. Nafaqat ortiqcha vaznda, no bu har qanday kasallikni yoki muammoni hal qilganda. Chunki inson aql, qalb, tana mujassamligida yaratilgan. Biz mana shunaqa 3 ta juda ham katta sistemadan tashkil topganmiz. Bittasi bilan ishlab bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Bu nikak. Shuncha agar lekin hammasi bilan ishlansa, bu har tomonlama zo'r bo'ladi. Kompleks harakat, kompleks natijaga olib keladi. Da, da, da. O'zi ozish qiyinmi, Nargiz opa? Umuman qiyin emas. Qiyin emas-a? Umuman. Bitta ozib olgan inson tushunib oladi, ozish qanchalik osonligini. Gap ozishda emas. Gap men o'zimni borimcha qabul qilishni o'rganishimda. Nimaga meni o'zimdan ko'nglim to'lmaydi? Nimaga men o'zimni yomon ko'raman? Ana aytgan qizlarcha, men tanamni shundoq ham qabul qilganman, turmush o'rtog'imga ham shundoq ham yoqaman. Bo'ldi, nima muammo? Baxtli bo'lsa bo'ldi. Demak, ularda ham baribir ham o'ziga tanasini qabul qila olmas ekan-da. Tegida. Yo'q, uni bilmaymiz hozir. Uni haqiqatdan unga farqi yo'qdir. Haqiqatdan farqi yo'qdir. Haqiqatdan o'zini borcha qabul qilgandir. Haqiqatdan turmush o'rtog'i men seni shunday yaxshi ko'ramandir. Odam o'zini aldamasa bo'ldi. Bilolmaymiz uni. Baxtlimisan? Bitta kriteriy. Baxtlimisan? 90 kilo bilan baxtli bo'l, vobshe farqi yo'q. Baxtlimisan? Yo 50 kilo bilan baxtsizmisan? Kriteriy shu ayollarga eng asosiy narsa shu. Baxtlimisan? Xursandmisan? Hayotdan, yashashdan zavq, xursandchilik drive bormi? Mazza bormi? Sevgi bormi? Bo'ldi shu. 90 kilo bilan sevgi bormi? Xursand bo'lsan, yashayversan, undan farqi yo'q. Niyatim, понимаете, mana shablon yo'q. Hammaning fiziologiyasi har xil. Hammaning qiladigan ishi har xil bu dunyoda. Vazifasi har xil, taqdiri har xil. No, baxtlimisan? Yo'q, men baxtsizman. Shuncha narsa qildim, men o'zimga yoqmayman. Bu problema. Mana shuni hal qilish kerak. Mana aytyapsiz-ku hozir sizning ishingiz bor, maqsadingiz bor. Uyda o'tiradigan ayollarga nima deyishimiz mumkin? Nima xuddi shu gap. Nima qilibdi uyda o'tirsa, nima ishlolmaydimi? Ishlash degani ertalabdan kechgacha borib qattadir zavodda ishlash emas-ku. Faoliyat bo'lishi mumkin. Qiziqish bo'lishi mumkin. U yaratish kerak, ayol nima bilandir shug'ullanish kerak. U tom ketib qoladi. Tom ketib qoladi. Agar faoliyat bo'lmasa, nimaga qo'l berilgan, nimaga oyoq berilgan, nimaga kalla berilgan,
nimaga qobiliyat berasan, nimaga yaralgan bu? Va nimaga yaralgan bir tomchi suvdan mana shunaqa narsa osonmi yaratish? Osonmi? Nimaga yaralgan? Nimaga dunyoga kelgan? To'rtta bolani tug'ib uyda idish-tovoq yuvish uchunmi? Yo'q, uni qiladigan ishi bor bu dunyoda, vazifasi bor. Hatto uy ro'zg'or chiroyli bekasi bo'lish yoki bolalarga chiroyli tarbiyalash uchun ham o'qish kerakmi? Bu ham oddiy narsa emas, bolalar o'zi tug'ilib o'zi katta bo'lib ketavermaydi-ku. Agar ularda agar maqsad bo'lmasa, demak, bu ham qanaqa katta ish-ku? Bola tarbiya qilish qanaqa katta ish-ku bu? Yoki oilani chiroyli olib borish. Bu ham ta'lim. Bu ta'lim-ku, bu san'at darajasiga chiqarish kerakmi? Bu oson emas, bu eng qiyin ishlardan bittasi. Lekin faoliyat bo'lish kerak. Misol uchun aytaylik, interyer, mana uy, xo'p, men ruxsat bermaydilar, men uyda o'tirishim. Xo'p, mana interyer o'rgan, o'qi, qiziqib ketasan nimagadir. Ili bolalar bilan detskiy psixologiyani o'rganish mumkin. Ili uyda nimadir yasash mumkin, yaratish mumkin, onlayn ishlash mumkin. İşləş kerak bir-biriga. Faoliyat bo'lish kerak. Ayol kishida. Ayol farqi yo'q. Ayol erkak faoliyat qiziqadigan ish bo'lish kerak. Bu miyir rivojlanish kerak. Men o'sha bahonasida kitob o'qiyman, o'sha bahonasida odamlar bilan gaplashaman, o'sha bahonasida rivojlanaman. Men nimaga yaralganman? Faqat ber, bola ber, er ber, ovqat ber, pul ber, obro' faqat ber bilan bo'lmaydi-ku. Sen dunyoga nima berasan? Endi sen dunyoga nima berasan? Senga dunyo berdi. Chiroyli tana berdi, yaxshi ota-ona berdi, institutga kirish imkoniyatini berdi, aql berdi, down emassan, DCP emassan, o'g'il qiz farzand berdi, mol dunyo berdi. Sen dunyoga nima berasan? Sen nima qaytarasan? Sen nima faqat olasanmi? Parazitmisan faqat? Faqat iste'molchimisan? Bunoq savollarni berish kerak-ku. Ana o'shanda keyin to'xta. Lekin ayollar erkatoymi deyman-de. Men nima uchun tug'ilganman? Mayli erkatoy bo'lsin. Erkatoy bo'lsin, nu qiziqsa nima bilandir. Erkatoy bu nima? Boqibandami, nima man? Men yo tamammi? Nu ko'pchilikdan eshitaman. Yo, xo'jayinim ruxsat bermaydilar-da. Bir nima bo'lsa, bahona bo'lsa kerak. Menimcha har qanaqa erkakni ko'ndirish mumkin. Agar qiziqishi bo'lsa, o'zi turmush o'rtog'i shundoq ham ruxsat beradi. Ayollar hozir dinni, boshqa narsani mingta narsani bahona qiladi-da, просто yoqmaydi. Bu mas'uliyat, конечно, mas'uliyat olish kerak, popani divandan ko'tarish kerak, harakat qilish kerak, это же не просто так. Boqsin, kerak bo'lsa boqsin. Da, potom ketib qolgandan keyin yig'lab o'tirasan. Uyda o'tirgan, qadimda ham uyda o'tirgan ayollar, dindor ayollar, kashta tikkan, kitob o'qigan, ilm o'rgangan, qanaqa narsalar qilishgan? To'g'ri. Uyda mingta ish qilishgan ayollar, lekin har doim mehnatda bo'lgan. Har bitta inson mehnat qilish kerak. Mana bu qo'lini, mana berilgan kallani ishlatish kerak nimagadir. Rivojlantirish kerak. Bo'ldi, rivojlanmaydimi? Bo'ldi, bu yoq ham ketaveradi mana shunaqa. O'tiramiz-da, nima qiladigan ish bo'lmasa, nimaga kerak senga chaqqon tana? Nimaga kerak senga tana? Chiroyli tana. Etishadi. O'tiraversang, mana o'tirsang. Bola tug'dim, xizmat qildim. Shunaqa ishlar qilganman. O'tmishini gapirib, kim uchun? Gapirib, menimcha o'zini o'tadi. Bahona bo'lsa kerak. Bahona mas'uliyatsizlik. Mas'uliyatdan qochish. Mas'uliyatsizlik. Menga bir tiyin, menga berilgan umr bir tiyin. Menga shuncha berilgan imkoniyat bir tiyin. Menga berilgan aql bir tiyin. Men shu o'zim bir tiyinga qimmat odamman. O'ylab ko'rmaydi, vechni yashamaydi-ku. Men tugab qoladi. Men tugaydi. Tugaydi. İçin, ben hazır tasavvur qilish kerak, tasavvur qiling tugaydi. Mana bir oydan keyin tugaydi deb qo'ysin. Nima qildim? Nima qildim? Nimaga ulgurdim? Nimaga keldim? Nimaga ketaman? Savol berish kerak-ku shunaqa qachonlardir. Bir xillarni hamma narsasi bo'ladi. Bilasizmi? Bolasi ham, oilasi ham chiroyli bo'ladi. O'zini tanasini ham qabul qiladi. Lekin shunaqa holatlar bo'ladi, check-up qilinganda analizlari, uzidalari yaxshi chiqmaydi. Va o'sha jiddiy kasalliklarga, muammolarga kelib chiqadi-da. Va o'sha o'lim bilan ham tugaydi. Bo'lishi mumkin. Hamma narsa bo'lishi mumkin. Bu narsa, misol uchun aytmoqchi, ya'ni ochiqroq aytadigan bo'lsam, hamma narsa atrofdagilar qilib berishi mumkin. Hamma narsani. Ne только u mashina, u joy, undan tashqari bitta shaharni ham olib berish mumkin. Jigarlaringiz, yaqinlaringiz, farzandlaringiz. Lekin sizni sog'lig'ingizni, qomatingizni hech kim million dollarga bo'lsa ham olib bera olmaydi, sovg'a qila olmaydi. Shu narsani ham
ma'no yashashdan ma'no kerakda. Mana yashashdan ma'no kerak. Men nimaga yashayapman? Men nimaga tug'ildim? Nimaga keldim? Endi nima qilaman? Bo'ldi. Mana shu savol men. Men nimaga yashayapman? Nimaga tug'ildim? Nimaga paydo bo'ldim men? Mana shu yashashdan ma'no yo'q ko'pchilikda. Oshan chunki har xil problemalar bo'ladi. Atrofdagilardan kutish. Da, men nima bilan turband bo'lishim kerak? Davay, davay kasallik bilan band bo'laman. Davay xiyonat bilan band bo'laman. Davay g'ibat bilan band bo'laman. Davay konkurentsiya bilan band bo'laman. Men nima bilan turib band qilishim kerak-ku men buni? Vaqtni to'ldirishim kerak-ku nima bilandir? Oshan chun savol beradi odam o'ziga. Men nimaga sarflamoqchiman? Eng qimmatli narsa vaqt. Mana 100% tugaydi. Hamma uchun tugaydi. Eng qizig'i qachon tugashi aniq emas. Men mana shuni nimaga sarflayman? Bu narsachi shunaqa razgon beradi. Tam shunaqa motivatsiyaki bu. Dinkillab tam qo'rqib ketasiz. Bo'lmaysanmi? Nima qilding? Nima qilding? Agar shuni bilganda odam ne to'liq bir kuni tugur, bir soatini. Albatta, bilasizmi, sizning maqsadlaringiz shunaqa bo'lishi kerak. Umringiz tugab qolgandan keyin ham ishlash kerak-da ular. Yetmaslik kerak. Ma'lum ishim bor, ma'lum qilishim kerak, ma'lum qilishim kerak. Lekin ko'pchilik nima xohlashi bilmaydi. U narsa nimaga ham bog'liq? Atrof muhitga bog'liq. Travmaga bog'liq. Bolalikdagi jarohatga bog'liq. O'sha inson qanaqa ajoyibligini, noyobligini bilmaydi, qobiliyatini bilmaydi, talantlari ochilmagan. Chunki unga sen yomonsan, sen palonsan, sen anaqasan, sen odam bo'lmaysan. Qo'y senga emas. Qo'y, eplonmaysan, uyda o'tir. Sen mana mana shunaqa ko'p ish to'rgan, ish to'rgan, ish to'rgan o'zini bir tinga qimmatda bo'yliydi. O'shaning uchun na maqsad bor, na qiziqish bor, na talant bor, na qobiliyat bor. Har bitta inson o'zini qobiliyatini, talantini ochish mumkin. Har bitta inson daho bo'lib dunyoga keladi. Geniy dunyoga keladi, geniy. Har bitta odam, har bitta odam o'zini yo'lakchasini, o'zini nimasini topib olishi mumkin. Kuchli tomon topish mumkin. Nargiz opa, shug'ullanib, o'z ustida ishlab, o'z ustida ishlab. Men har doim aytaman, men zo'r nima bordi, tasavvur qiling. Brilliant. Brilliant, qimmatbaho deb o'tiraman. Tosh mukammal. Biram endi loyga tushib ketadi. Ustiga loy qotib qoladi. I brilliant o'zini brilliantligini unutib qo'yadi. Oynaga qarasa nimani ko'radi? Kesakni ko'radi. Biram oynaga qarasa. Odamlar unga qanaqa munosabat qiladi? Kesakka bo'lgan munosabatdek. O'zini ham kesak deb o'ylaydi. Mana shu ma'noda o'zini bilmaydi. Ya'ni biz brilliant bo'lib dunyoga kelganmiz, o'san, bo'san, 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 bo'san yopishtirilgan. O'shani endi chiroyli qog'ozga o'rab, go'yoki-da, chiroyli upakovka qilib bantiklab olasan, o'tman, vot yetka krasiva. Yo'q, foydasi yo'q uni. Sen brilliantsan, sen chiroyli ko'rinish shart emas, uni prosta ustiga narsani olib tashlash kerak. Qachonlardir bizga aytilgan gaplar, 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 gaplar brilliant ustiga yopishib qolgan loy, qotib qolgan. Biz unutganmiz kimligimizni. Psixologiya o'sha ustidagi narsani olib tashlash uchun kerak. Sen unaqa emassan, sen aldashgan. Sen aldashgan, yaxshi yomon inson yo'q. Bo'yi, bo'yi. O'shanda kerak narsani olib tashlasa, brilliant chiqadi. U biram tovlanishni boshlaydi, biram svetni atrajats qiladi, odam yonadi, odam ichidan yonadi. Ichidan yongandan keyin kim vobshe hech narsa farqi yo'q. Hamma narsa joyida bo'ladi. Aytdingiz-ku hozir har bitta insonda qobiliyat bo'ladi. Men bilardim shu kichkinaligimdan, men onamlar vrachlar, bizda hamma ayollar vrach. Men vrach bo'laman, oq xalat kiyaman, operatsiyalar qilishni rosa yaxshi ko'rganman. Yo'nalishimmi faqat shu ortiqcha vaznim bo'lgandan keyin, oz bo'lganimdan keyin aniq bo'lgan. A sizda qanaqa bo'lgan? Psixologiyaga o'zingiz qanaqa kirib kelgansiz? Men hayotiy tajribalar bilanmi, hayotiy sinovlar bilanmi? Yaxshigina zarbalar bilan. Men orzu qilmaganman psixolog bo'laman deb. Yetti xilib tushimga ham kirmagan. Men vobshe juda ham fransuz tiliga qiziqardim. Fransiyaga ketaman, Fransiyada o'qiyman derdim. Olimpiadalarda birinchi o'rin olganman fransuz tili bo'yicha. Ota-onam yuridikskiyaga kirasan deb majburlashgan. Yuridikskiyaga sudiy prokurorskiy fakultetni bitirganman. A'lo baholar bilan. Ну, конечно, юрист bo'lmadim, chunki bu menga umuman yoqmas edi. 10 yil o'zimni qidirganman. 10 yil men kimman, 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 kimman. 2002 bitirgan bo'lsam,
10 yil mana mana shunaqa yurganman. Savdo qilganman, sotib ko'rganman, Oriflame'da ishlab ko'rganman. Ну, ay o'sha payt ham ayollar bilan ishlaganman-da. Hozir o'ylab qarasam, viloyatma viloyat yurardim. Ayollar, davay, ayol kishi o'ziga qarash kerak. Bunda qilish mumkin emas, ekologiya, quyosh bir narsa. Faqat targ'ibot ishlarini olib borardim. И o'shandan keyin hamma narsa uxladi, biznes uxladi, bankrot bo'lib, depressiya bo'lib, onkologiyaga yo'llanma olib shunaqa tushkun vaziyatga tushib qolganman, o'shanda psixolog qidirganman. 2012-yil o'zim birinchi marta psixologga borganman. И o'shanda keyin psixolog bo'lib ketganman. 2012-yilda. Hech qachon kech emas. Demak, ayollarimizni xolagan, xolasa, xolasa o'zi hayot ham shu yo'nalishini, da. Kim psixolog bo'lib ketdi? Psixologiyani o'qiganman. И o'sha o'qigan paytimda tushunib qolganman. Men bilmaman-ku yashashni. Men xato qilyapman. Men noto'g'ri yashagan ekanman. Hamma narsani yo'qotganman. Oilamni yo'qotganman, uy joyimni yo'qotganman, sog'lig'imni yo'qotganman, pulimni, ishimni, hamma narsani yo'qotib, minusdan psixologga borishga majbur bo'lganman. Demak, bu o'zingizga yaqin, ko'ngingizga, qalbingizga yaqinligini necha yillar, 10 yillar o'tgandan keyin ham uje bilgansiz. O'sha payt birinchi marta psixologga borib, birinchi darsni o'tirgandan keyin bo'l tushunganman. Bu qanchalar kerakligini. И o'qiganimdan keyin aytganman, men buni o'zbek tiliga tarjima qilaman. U paytda psixologlar yo'q edi. Men buni o'zbek tiliga tarjima qilaman, men buni o'zbek ayollariga yetkazaman. Menday qiynalmasin, men bilaman qanchalar o'zbek ayollar o'zini qiynashini. И o'shandan beri 12-yildan beri har kuni shuni ichidaman. Xudoga shukr, hozir hamma narsa. Sog'lig'im, bolla, oila, uy joy, moliyaviy erkinligim, tadbirkorman, chet el, tanilish hamma narsa bor, xudoga shukr. И buni har bitta ayol qila oladi. Har bitta ayol kishi qila oladi. Mayli tana bahonasida, ozish bahonasida boshlaymiz, da? To'xta, taqnilza, men bunaqa men loyiq emasman bunga, ayol etish kerak. Men eto ni samnoy, men bilan bunaqa bo'lish kerak emas, deyish kerak. O'zidan jahli chiqib ketish kerak. Mayli isbotlab qo'yish uchun qiling. Ko'rsatib qo'yaman deng. Men kimligimni ko'rsatib qo'yaman deng. Boshlang birinchi qadam. Lekin bu yog'ini ulab olish kerak. To'xta, meni tanam, meni tashqi ko'rinishim, menga bo'lgan munosabat, odamlarning menga bo'lgan munosabati, meni kallamga bog'liq, meni o'zimga bo'lgan munosabatga bog'liq. Agar menga baqirishsa kimdir, demak, men o'zimga o'zim baqiraman ichimda. Agar kimdir meni aldasa, demak, men o'zimni o'zim aldayapman. Agar kimdir menga cho'chqaday simirib ketibsan desa, demak, bu meni gapim. Bu meni gapim. Kim aytgan birinchi marta menga buni? 100% buni bolaligida 100 marta eshitgan uni. Eshitgan, agar bolaligida eshitmagan bo'lsa, hozir unga samamni qasan demasida hech kim. И meni hozir agar onalar eshitayotgan bo'lsa, qiz farzandingiz bo'lsa, bekorga shu barni qadimdan qiz bolaning tarbiyasi nozikdi, bekorga yetishmagan. O'qitishdan uni mana mana shunda asrash kerak edi. Uni shunaqa umuman til tekizish mumkin emas. Uni tanasiga to'kding, og'zingdan bir narsa har xil g'alatalarni o'zbekcha maqollarimiz, nimalarimiz bor, tushunchalarimiz. Men har doim aytaman, butun chorva nimalari yig'ilgan. Kitob chiqarmoqchiman-da, o'zbek milliy ustanovkalar degan. Shunga ana qo'ysan, molga o'xshab yeysan, tovuq miya, itdan tarqagan, ho'kiz, hamma hayvonlar bor ustanovkalarda. И oxirida aytishadi, odam bo'lmaysan. А, конечно, odam bo'lmayman. Har kuni qirg'a borishadi ham bolalar. O'zini bolasini ham qirg'a borishadi osingdan deb. O'lib ket, bir narsada qiz bo'lmay ket. Qiz bolaga og'ir, qiz bola odam bo'lmaydi. 2 kundan keyin qaytib kelasan, qaynining. Bu gap hamma eshitdi. Mendan 3 kun deydi. 3 kunda qaytib. Bu turishda 3 kunda qaytib kelasan. Qanaqa ssenariy ustanovka bo'lsa, xuddi shunaqa bo'ladi. Shuning uchun ot qiz bolaga umuman mumkin emas bunaqa deyish. Umuman, sen chiroylisan, sen yaxshisan, sen quyoshsan, sen yulduzchasan. Ayniqsa adalar qizlarni shunaqa yaxshi ko'rish kerak, qizlarga podarkalar berish kerak, pulni berish kerak, achom-achom qilish kerak. Qiz bola o'zini men zo'rman deb o'ylash kerak. Agar mana shunaqa tarbiya berilsa, samatsenka yosh qizchalar edi, men o'zimda ham ikkita qizda. Katta qizim bilaman, ularga samatsenkasini oshirish uchun ko'p narsa kerak emas. Ikkitagina zakovka bo'lsa ham taqsa u ertasi kuni samatsenkasi baland bo'lib. Qiz bolaga hech qachon qilgan ishi uchun maqtamaslik kerak. Mana idish yuvsa, molodetsan, mumkin emas.
O'g'il bolaga qilgan ishi uchun maqtash kerak. Qiz bolaga mumkin emas. Qiz bola har doim malajets. Qiz bola har doim chiroyli, har doim malika, har doim yaxshi, har doim. Rahmat deyish kerak. Men agar qizim menga yordam bersa, men rahmat deysiz. Lekin maqtamaysiz ishidan keyin. U keyin qiz bola o'ylaydiki, e'tibor olishim uchun men xizmat qilishim kerak deb o'ylaydi. Ha. Men xizmat qilsam, men keyin e'tibor olaman. Yo'q, ayol kishi har doim e'tibor olish kerak. Har doim prosta ayol bo'lib tug'ilganligi uchun. Qiz bola bo'lib dunyoga kelganligi. Demak, o'sha u demak, u homiladorlik paytiga borarkan-da. Da, da. Kelajagiga qanaqa bo'lishi. Da. Eng dahshatlisi o'g'il kutgandik biz. Bo'ldi, shuni ayol kishida jinsivnost krest qo'yiladi. Ayol qiz bola o'zini qiz bolaligini qabul qilmaydi. Men o'g'il bola bo'lishim kerak deydi. Bularga o'g'il bola kerak edi. Men bularga kerak emasman. Men bularga kerak bo'lmaganman. Bu eng dahshatli gap qiz bola uchun. Men tomoqchimasdim seni. Roddomni adang olib ketmagan bizani. Adang kelmagan ham senga. Qiz bolaligingni eshitib, bu vabshe dahshat. Mana keyin ketdi hamma narsa. Homiladorlik paytiga borar ekan, homiladorlikni demay rejalashtirib, u nafaqat o'sha tug'ilgan chaqaloqni yaxshi yetuk inson bo'lishi, o'zini kelajagi uchun ham ekan-da. Ona qornida chaqaloq hamma narsani eshitadi, biladi, his qiladi, tushunadi. O'shaning uchun biram ehtiyot qilib, yaxshi ko'rib, avaylab, asrab ipram qiz bola mana shunday katta bo'lish kerak. Shuning uchun ada qo'l ko'tarish mumkin emas deyilgan, ada surgan qizda baxtsiz bo'ladi deyilgan. Mumkin emas. Qiz bolani juda ham ehtiyot qilish kerak. Ehtiyot qilish kerak qaysi ma'noda? Yaxshi ko'rish kerak. Shunchaki. Shunchaki yaxshi ko'rish. Prosta qiz bola bo'lib tug'ilganligi uchun. Shuning uchun aytiladi-ku, agar 3ta qizi bo'lsa, erkaklar jannatga tushadi. U bilasizmi? U Xudoning marhamati. Qiz bola tug'ilishi Xudoning marhamati, ne'mat hisoblanadi. Ya'ni nazari tushdi mana shu oilaga, qiz bola dunyoga keldi. Chunki qiz bolaga eng oliy, eng og'ir vazifa inson dunyoga keltirish buyurilganligi uchun ayollarni qolgan hamma narsadan ozod qilingan. Hamma narsadan pul topish, yugurish, oila boqishdan ozod qilingan. I u mana shunday bo'lishi kerak. Ana o'shanda bunoq ortiqcha vazn, kasalliklar, qanaqadir xiyonatlar mushqa problemalar ham bo'lmasdi. Bo'lmaydi. Yo'q. Bo'lmaydi. Demak, ortiqcha vazn yig'ib bo'lgan, haligi 3ta etib o'tganlarimizga ham, demak, ularni eng tegida samatsink o'ziga bo'lgan ishonch, o'zini o'zi qabul qilmaslik yotar ekan. Demak, albatta, har qanaqa qomatda bo'lsangiz ham, har qanaqa o'zingiz xohlagan qomatga erishsam, faqatgina o'zingizni insonning o'zini qo'lida. 100% ayollar o'zingizni yaxshi ko'ringlar, iltimos, iltimos. Qanaqa brilliantligingizni, qanaqa noyobligingizni, qanaqa chiroyliligingizni, yaxshiligingizni bilishingiz kerak. Mana shundan boshlanish kerak hamma narsa. Rahmat Nargiza opa, tashrifingiz uchun. Juda ham ko'p o'zimga insightlar oldim. Demak, homilador bo'lish uchun ham tayyorgarlik qilib, farzandlarimga shunaqa tarbiya berishni boshlashim kerak ekan. Da, da, da. Bu juda ham ko'p keyin salbiy oqibatlarni oldini oladi. Juda ham ko'p. Shuning uchun eng qizig'i, eng yaxshisi, eng quvonarlisi buni hozir imkoniyati bor. Bizani onalarimizda shunaqa imkoniyat bo'lmagan, ular sabr qilib, chidab, yutib yashashga majbur bo'lgan. Lekin hozir internet bor, kitob bor, trening bor, bepul kurslar bor, markazlar bor, hozir shunaqa imkoniyatlar bor. Bu ham bejizga emas. Demak, biz 120 yil, 150 yil yashashimiz kerak. Demak, qiladigan ishimiz bor, xizmatimiz bor dunyoda. Tezroq kallani joyiga qo'yib, tartibga solib, xizmatimizda bo'lishimiz kerak. Har bitta insonni bu dunyoda o'zining xizmati bor, u tezroq o'zining xizmatini topish kerak. Rahmat Nargiza opa, katta kon. Sog' bo'ling.